Boshinga bomba yog'ilib turganda bolangni qanday o'rtasan? Bu tayyora. La qazifi. Qazifi? La qazifi dedim, pap. Abdulla har bomba tushganda qizchasini kuldirishga intiladi. Shu yig'ayk mo'l. Qazifi. Suriya hukumati hozir Idlibni bomba hujumlariga tutmoqda. Bu yer hukumatga qarshi isyonkorlarning eng so'nggi nuqtasi. Joy ichida qariyb 1 million inson uy joyini tashlab qochishga majbur bo'ldi. Urushdan qochib kelgan Abdullaning oilasi ham yana bomba ostiga tushdi. Azizim. Ey, vahik.